Assalomu alaykum YouTube kanal kuzatuvchilari va do'stlarimiz, obrazlarimiz. Mana Sakaradan bo'ysin degan obrazlarimiz uchun imini mana Navoiy shahriga tashrif buyurdim. Navoiy mashina bozoridan qaytishga sizlar uchun bugun albatta Sakalarni zo'rlardan taqdim etaman. Narxlari, bolalar narxlari to'liq siyomga jarayonda chiqadi. Shu Sakalarga qiziquvchilar bo'lsa murojaat olib beraman. Telefon nomer, manzil hammasi. Aka, bu Navoiy shahrining qayeri? Navoiy shahri Yangi yo'l. Yangi yo'ldan joylashgan. Nechinchi do'kon bu aka? Yangi yo'l Baraholkan to'g'risida. Baraholkan ro'parasida, oqshom to'yxona ro'parasida. I avtosalon ishlaydimi bu? Daryo majmuasi. Ha, shuni ro'parasida joylashgan. Shu Saka bolalar faqatdan shu yerda. Shu bo'lmagan boshqa avtosalon sotilmaydi bir mashina? Saka diska balon akkumulyator. Akkumulyator uchala mashina anal sotiladi. Bir aka bular o'zgina ma'lumot bersangiz bular haqida. Nima deysiz? Siz kiramiz ha magazinisiga. Ismingiz nima? Jahongir. Jahongir akam bilan birgalikda nasib qilsa Siyomkalarimiz jarayonini davom ettiramiz. Xo'p, keling qanaqa? Bir endi nimadan boshlaymiz? Sakalardan boshlaymizmi yoki bolalardan boshlaymizmi? Qulayroq sakalardan. Sakalardan boshlaymizmi? Farqi yo'q aka. Yo'q, birinchi bolalardan boshlaylik, keyin sakalarga o'tamiz. Nima deysiz? Bu yerda qaysi mashinadagi bolalar bor bu tepada? Tikka Damas'dan boshlanadi, Captiva'gacha. Bor ha? Sizlarda unaqa katta mashina ko'rsang, mashinadagi bolalar yo'q. Zakaz qilsa ketirib berasiz. To'g'rimi? Zakazlarimiz qilish. Pul ko'chirishlar hammasi bor. Pul xohlagan usulda pul ko'chiramiz, to'g'rimi? Bo'ladi. Visa karta i plastik xohlagani. Muammo bo'lmaydi. Ham bo'ladi, plastik. Na, farqi yo'q. Kredit qilib chiqarsak bo'ladimi? Kredit yo'q. Lekin bo'ladi. Yangilangi bilan asiz, ha? Mana masalan zakaz qilishda sizga mana masalan yo'q bo'lon aytsa, qancha vaqt ketirib berasiz? Uzoq bir hafta. Uzoq bir hafta. To'g'rimi? Undan o'tmaydi. Dastlabkilarimiz ham bormi? Dastlabki hozircha Navoiy shahar ichida bor. Shahar ichida bor. Chetroqlagan bo'ladi. Albatta. 3 martadan Xorazmga jo'natdik. Ha, bo'ladi. Jo'natdik. 3 qudoq Zarafshonga ham chiqarib yuboramiz. Pochtaga yuklarimiz hamma ishlayapti, bor. Bor. Muammo bo'lmaydi. Xo'p, keling qani mana masalan bolalardan boshlaylik qani, bu yerda qaysi mashinadan bolalar bu? Xayrolda Lacetti, shunday ma'nimcha. Lacetti balonlari. Bular Lacet nomlari qanday bular aka? Narxni aytib ketavering. Xitoyliklardan Gofforum bor, Jayrot bor, Puma, Shestlake bor, Koreyskalardan Nexon bor. Kum qosolis bor, Nexon 7000 markasi bor. Bular narxlari qanday ekan? Gofformlar 40 dollar. Jayrota 38 dollardan chiqadi. Shu pumalar ham shu 38 dollarlar atrofida chiqadi. Shu atrofida chiqadi, ha? Bular hammasi Lacetti'niki, to'g'rimi? Koreyskalar 55 dollar. Nexon kum qosolis 60 dollardan chiqadi. Nexon 7052 dollar chiqadi. Hozir shunday narx aytyapsiz, bularni yana kelishtirib beramiz, ha? Yo, bo'ladigan narxlarimi? Kelishtirib beriladi yana. Yana kelishtirib beramiz. Pul ko'chirishlar hammasi unaqa foizlari yo'q. Yo'q. Birga bir. 1000 so'm desa 1000 so'm o'sha hisobga o'tadi, to'g'rimi? Yaxshi. Endi davom ettiramiz aka. Endi bu yoq bolalar qanaqalar? Mashinalariki bular. Bular Lacetti, Gentra. Shu bolalarga shu narxlarda bular. Nexia 3 ga tushadi. 195 ga 60 razmerlar. Bular narxlari qanday? Gofra, Altair, Kumqosolsta 71, Nexon. Narxlari qanday aka bularda? Bular 39 dollar. 195 ga 60. Altair. Bu ham shu 39 dollar chiqadi. 58 dollar. Keyin munayda yana. Yangi mashina olganlar bor. Yozib qoldiradi kommentariy aka, mashinani bolonni bersak alishtiradiganlarni bir aniq qilib so'rab bersangizda. Yangi bolonni shuni ketirib. Bergan bolonlar hisoblab olinadi. Ha? Yangi bolon beramiz, xohlaganini. Yangi bolon xohlaganlarni beramiz. Diskaga, sakkaga barter ham qilamiz. Ustida zaplata qiladi, to'g'rimi? Kelib ketaveramiz. Muammo bo'lmaydi, to'g'rimi? Yaxshi. Sizda rabochi bolalar ham sotiladimi? Endi rabochi faqat perigonlar bor. Ha, bo'ldi, obunachilar. Endi ishlabsiz perigon bo'lib yotdi haqiqatda. Xo'p, endi dars davom etamiz aka. Bu pastdagilar nimalar bo'lgan bo'ladi? Captiva bolalar ham bular. Trekkerniki, Malibu'niki. Barcha turdagi bolalarimiz bor, ha? Bor. Bular narxlar qanday aka? Bular 105 dollardan. Kumpo Kuregen 245 ga 18. 105 dollardan, to'g'rimi? 105 dollardan. Xo'p, endi dars davom etamiz. Nexon bor 255 ga 55 18. Buni 95 dollar qilib beramiz. Yana kelishtirib beramiz, to'g'rimi? Trekkerga Kumqo Kuregen bor. Bu ham shu 105 dollar atrofida chiqadi. Shu atrofida chiqadi, to'g'ri. Yaxshi, obunachilarimiz, ular eshitibsizlar aka, to'liq ma'lumot olib berishga harakat qilaman. Yana kommentariy yozib qoldirsanglar, yana albatta yana bolalar sakalarni siyomkasi chiqadi. Bu narx o'zgarishi mumkinmi aka yangi yildan keyin? Endi bu dollar kursiga qarab yana bu guruh 10000, 15000 o'zgarishi mumkin. Ha, unda ha, uncha strashni ko'tarib ketmaydi narxlar. Yaxshi aka, yana qanaqa bolalarim? Tepadagilar nimaniki bular? Bular Nexia 3, Lacetti. Ha, Nexia o'zining Nexia 2 nechi? Nexia 2 nega mana bu tomonda? Bitta ularni ko'rsatamiz, ha, Damas, Nexia 2, Matiz.
185 ga 70 14lar boshlanadi. 14 bolalarimiz ha bular. Bular qanchadan narxlar aka? Bular nomlari nima? Formula Plus, Nexon, Cylon, Puma, Bogomaster, Ratala, Gofra, Ardent, Aptane. Xohlagan markaz aka siz keltirib beramiz, ha? Maxstar bor, Cylon bor. Bular narxlar qanday? Shuni oddiyroq qilib aytib ketsangiz. O'rtacha shu $40, $38 atrofida chiqadi. Arzonlari $32. Eng arzon bo'lsa qancha aka? Griffo balonchamiz bor. Ushbu $300 qilib beramiz. 14 balon $300 bilan beriladi, to'g'rimi? Yaxshi bo'lmasa, o'zlar eshitib turib, $300 bilan eng arzon balonimizni olishingiz mumkin. Xo'p. Eng qimmati qancha haqiqatan? Nexon Karesli balon. Zo'ra. Uni $51 qilib beramiz. Probek qancha beradi aka u? Probek endi u o'zlarining qo'llariga. Ha, yurmoshinni yurg'izishga bog'liq, to'g'ri. Yaxshi. Balansini rasmlar qarab yursalar, o'rtacha 70 ming, 80 ming probeg yuradi. Bu bolalarning zimni letnisi ham bormi? Hozircha bizda faqat qishki sezon balonlar. Ha, bo'ldi, oblastlar bizda ishlayapti. Endi Matizlarni, Damazlarni balonga o'tsak ekan ular. Ular. 13 balonlar. Gofra bor, Shestak bor, Ardent bor, Altair bor. Track Max bu, Formula Plus, Habilet diyenler var. Bunlar şu 300-$302, $303. Bunun en arzon kaçı kımmat kaçı? En arzonu bana. Track Max var, bu $25 var. $25'ın bir lada. Kımmat içi? Buna $305 kılı veririz. Yani kirişte veririz ha? Dastapkalarımız bu. Hoklagen veriyordu ki, hoklagen tumanımız getiriyor. Muamma bu meyde. Pulli, misal için klik kılı veririz mi? Prosesine kılı veririz mi? Farkı yok. Böyle. Yaxşı. Şimdi Matiz'le bulan ötüleyelim size. Matiz'e balonlarımız Minnel bor, Lavingator, Şeslak bor, Farroat bor, Formula Plus bor. Bular narxlar qanday? Bular şu $25'dan boşlanadı. Şu $200-$300'gacha bor. Yaxşı aka. Obraslarımız var, eşit olsunlar. Sizlere to'liq ma'lumot olberişge harakat kıldım. Yine olu biramız bundan keyingi so'ramiz jarayonda ham. Aka yine diskalarga o'tsak bo'ladimi, nima deysiz? Yo, yine başka balonlarımızdan bormi? Kobalt'ga 14 balon. Ha, Kobalt esdan chiqdi haqiqatda. 14 balon Kobalt'ga bular. Kobalt o'zining radnoy baloni bormi aka? Radnoy baloni Perigon ko'chada bo'ladi. Ko'chada bo'ladi, bu yerda yo'q. Faqat bu yerda yaxshilardan bor. Ha, yaxshilari bor. Bular narxlar qanday? Nomlari qanday? Shu Minnel, Griffo, Gofra, Formula Plus bor, Shestlak degani bor, Ratala bor. Ustod balonlardan. Ular narxlar qanday aka? Eng arzon qancha, qimmat qancha? Arzoni shu $305 boshlanadi. $44gacha bor ular. $44gacha bor, ha? Aka shu arada telefon nomerni qo'llab ketaylik. Mavjud mana shu syomkani oxirroqda syomkani boshda ko'rma eshitmasligi mumkin-da. Keyin yozib qoldiradi, aka telefon raqami olmasiz sizga deb. Shu aytib keting, yana oxirida ham aytamiz. Telefon nomerimiz 91lik. 91lik. 309. 309. 99-39. 99-39, ismingizni ham aytavering. Ismim Jahongir. Jahongir. Ha, ikkinchi nomerimiz. 99lik. 160 70 71. Ism Doston, ismlari. Yaxshi, obunachilarimizlar eshitib turasiz, shu telefon nomerlarga telefon qilib, bolalar i sakalarımız, i akkumulatorlarımız hakkında malumat oluşturmak mümkün ha. Aka endi bu diskalarımız ha. Bu kaç modelde diskalar bular? Matiz'deki, Damas'ta 13 diskalar var. Bular narxlar qanday aka? Bular ham Damas özünün radnoy deydim, yani Xitoymi nimalar deydi ki? Salonda 12 razmer bo'lib chiqadi, ustiroq bo'ladi. Yük taşıyorlar, ona lineye koyuyorlar, 13 diska balon koyuyorlar, yani, şu için diskasını almıştırardı. O narxlar qanday aka? Euro diska var, 40 diskası var. O şehirde bu mu şu diskeler? Bu 40'dan çıkıyor diske. Özümüzden çıkıyor diskemiz ha bu. Bu Matiz diskesi. Bu 810 bin sonra. Bir kambil. Bir 4 alası, doğru mu? Yaxşı, olmasalarımız. İyi, onu sütçe ayda diyor, onu sütçe. Bana bu diskemiz. Damaski 13. Damas 3 yaşında çıkarılgen. Bunu bir kambilgi 850 bin sonra. Ha. Yine kirişte biramız. Pul köçürüşler ama şu etkende bir hareket ediyor standart, doğru mu? Yaxşı, aka endi sakala götürsek, nima deysiz? Yo, bu yerda başka modellerin diskleri var ekan-ku. 14 liraları var, 15 liraları var. 13 diskan berib, 14 diskan olsa bilami? Bo'ladi, qanaqa mashinaga misol? Misol uchun mana Nexia o'zining 13 biladi, to'g'rimi? 14 diskan qo'yamiz, kelsa mana misol uchun o'zida turibdi. Komplekt hisoblab olinadi. Olinamiz-a? Hisoblab beriladi. Yaxshi, o'rnatsam, bizda esas mana sizlarga aytgan anam to'liq ma'lumot olib berishga harakat qilaman. Aka endi sakalaga o'taylik, xo'sh, sizdan ko'p vaqtingizni olmayman.
Xo'p, sakala bular nechchilar razmerlar aka? Saka diskalar. Mana 1, 2, 3 ta qator turibdi, to'g'rimi? Mana shu yerdan boshlanadi 15 lik diskalar. Shu yerdan. Ha, Nexa qizildan boshlanadi. Mana bunaqa 8 ta teshikliklari o'sh Nexa 3 ga, Cobalt ga, Lacetti ga tushadi. Spark ga. Xo'p, bular radnoy diskasi. Shu jentlarning 3 xili bor ma'lumcha, to'g'rimi? Diskani. Xitoyi bor, o'zining radnoyi bor, yana qanaqalardir bo'ldi, ish qilib eshitganim. Fotodagi lekin original diskachamiz, mana o'ziga ham qarashingiz mumkin. Orqasida yozilgan. Mana original eksklyuziv deb. Mashinaning yukidan tashqari, yuk ko'tarishi 620 kg. Ha, yana undan qo'shimcha 620 ziyod yuk ko'taradi. Tashqari bu. Obnasharmi sizlar eshitdingizlar? Lekin original. Yaxshi. Bu narxlar qancha aka? Bu endi bular hozir narxlar qanday? Aytib ketamizmi yoki alohida aytamiz? $300. 200-300 dollar ha bu. Bir komplekt. Bir donasimi? Bir komplekt 200-300 dollar ha. Yana kirishda beramiz. Bu diskalarimiz qanchadan aka? Bu diskalar 250 dollardan. Masalan uchun tanlagan diskangiz 15 lik razmer tanlasizmi, hammasi bir xil narxda. 15 likdan hammasi bir xil razmer narxda bo'ladi, to'g'rimi? Shunday, ha. Yaxshi. Xo'p, bular qanaqa mashinalar? Bu Nexa 3-tiki. Nexa 3 avtomatiki bu. Bu qanchaning narxi? 225 dollar. Yana 200-300 degan edi, 225 bu yana kirishib beramiz, to'g'rimi? Xullas, shu ko'chirishlar ketaveradi alsa. Bu disklarning narxlari qanday endi aka? Bular hammasi boya aytganimdek 250 dollar 15 razmerlari. 15 razmer xohlagan gulni tanlab beramiz. Aytadi, zakaz qilasiz sizga. Telegramimiz bor, ha? Bor. Nima uchun shu yerga jarayonda ko'rsiz, sizga 8 soat 40 daqiqa aka desa, shu diskada menga kerak zot sizda mana 14 bo'lmaganga desangiz, 15 kerak menga desa, qancha vaqt ketirib beramiz? Misol uchun uzoqi bilan bir haftada ketirib zakazga ketirib beramiz, bir haftaga o'tmaydi, to'g'rimi? Pulni ko'chiraveradi xohlaganday qilib. Mana bu yerdan boshlanadi 16 lar. 16 lar bular. Bular qaysi mashinaga tushadi aka? Cobaltga tushadi, Ladaga tushadi, Nexa 3 ga tushadi. Bular narxlari qanday aka? Bular 300 dollar, 310 dollar shu atrofda. 310, 315, 310, 300 atrofida bo'ladi, to'g'rimi narxlari? Yana kelishtiramiz. Misol uchun 280 dollar. Bu qaysi mashinaga tushadi aka? Buning rasmiy nechta? Bu 16. 16, bular 16. Bu narx qancha aka? Bu universal, bu faqat Lacetti ga tushadi, Epica ga tushadi. Yaxshi, bo'lmasa. Yana kelishtirib beriladi. Yaxshi. Xo'p, yana dazdom etamiz aka. Kap, Cobaltga. Bu Cobaltga tushadi, bilyapmi? Captiva'ga ham bormi aka? Captiva'niki hozircha zakaz bilan ketirib beramiz. Zakaz bilan ketirib beramiz. Bir hafta mobaynida kutib pochtaga jo'natib olishadi, to'g'rimi? Katalogda borlarini tashab beramiz, ichidan tanlaydilar. Yaxshi, yaxshi obrazlarimiz, sizlar eshitdingizlar, bular narxlar qanday aka? 17 liklari 310 dollardan boshlanadi. Arzonroq variantlari ham bor. 280 dollar. 280 dollarlik ham 17 liklari. Bor, bor. Shu yerda bormi o'sha diskamiz? Bitta ko'rsatamizmi? Obnaslarimiz mana eshitdingizlar 280 dollar dedingiz-a, universal diskamiz bu. Xuddi shu gulda 350 dollarlik ham bormi? Mana. Mana. Obnaslarimiz mana bu gulimiz 350 dollar, bu gulimiz 280 dollar. Farqini telefon qilib bilishadi. Nima dedi aka? Farqini aytmaymiz hozir lekin buni. Nima dedingiz? Farqi, misol uchun bu narx sal arzonroq payt aksiya bo'lganda olingan. Ha, o'z material bir xil lekin-a buni. Bir xil. Material bir xil, aksiyalik vaqtda. Shundaysa ikki xil. 7-ligi bor, 8-ligi bor. Obnasiz mana farqi ana shu shunda farq, to'g'rimi? Lekin material bir xil, bu aksiya vaqtida olingan diskamiz. To'g'rimi aka? Yaxshi. Obnasizlar o'zlari eshitdingizlar, u Zentra o'shalarning avtomashinalarimiz disklari ham ular. Bu qaysi mashinamizniki bu qaro? Ham universal 8 ta teshiqlik, Zentra ga, Nexa 3 ga, Cobalt ga, Lada ga tushadi. Narx qancha aka uni? Narxi 295 dollar. Yana kelishib beramiz. Obnasizlar o'zlari eshitdingizlar. Zentrani, misol uchun, radnoy ko'rinishda 3 xil, 3 xil, 4 xil variantlari bor. Shular. Mana obnasizlar o'zlari ko'rayotasizlar. Qora bor, qorasi bor. Bu qorasi. Bu qorasi. Bular narxlar qanday aka? Bular 300 dollardan. Standart. Chalasi ham original. Ha, original. To'g'rimi? Fotoda kelgan. Filial shu formula plus. Obnasizlarimiz o'zlar eshitibsizlar, sizlarga narxni avvalan to'liq olib berishga harakat qildim. Kimda qanday savol taklif bo'lsa, bizga kommentariy yozib qoldirishingiz mumkin. Aka, matizda tushadigan sakalarimiz ham bormi, yo'qmi? Sizlarga tushadigan faqat bir xil elegantimiz bor. Qani o'sha diskamiz. Bu Damas'ga ham tushadimi aka? Damas'ga ham tushadi. Mana obnasizlarimiz matizga tushadi, deyaptilar. Ha, perxatning bilan birga tushadi, bu o'zi tushmaydi ha u. Nima deydi, o'zini anasi. Tushmaydi. Yaxshi, bu narx qancha aka? Bu 215 dollar, yana kelishtirib beraman. Yana kelishtirib, aka originalmi bu? Original. Original, ha? Obnasizlarimiz o'zlar ko'rib o'tibsizlar. Diskamiz chiroyligini. Matiz i Damas'ga tushadi, to'g'ri ha? Yaxshi.
Qolgan ma'lumotlar telefon qila olishingiz mumkin. Akatta telefon nomerini qoldiraylik. 91lik 109 99 ismingizni ham aytavering. Jahongir. Jahongir aka telefon qilib, sakala haqida ma'lumot olishlaringiz mumkin. U yerda ham disklaringiz bor ekan aka. Shuni ham shuni syomka qilaydi. Keling. Tarasini tushiramiz, shu zastavka shuni qo'yamiz deymanda. Xo'p. Bu disklarimiz ham shuna. $350 aka bilan ma'lumcha. Yo'q, bu 16lik razmerlari shu 300, $310. $290 hammasi har xil. Kobalt, Lacetti, Gentra, to'g'rimi? Tushiradi, universal disklarimiz bular. Yaxshi o'rnatishlarimiz. 22 pasonda. Qani o'sha pason, mana shu. Bu narx qancha? $300. $300. Supersa teshig'i 100lik. Kobalt tushadi. 4ta analog ekan-a bu. 4ta teshig'i. 4ta teshig'lik. Kobalt Nexia 3ga tushadigan varianti. Yaxshi o'rnatsangiz, uni $300 dedingiz-a? Yana kelishib beramiz, to'g'rimi? Akkumulyatorlar qanday aka? Akkumulyatorlar, faqat Delcor bor, keyin Bravo bor. Bular narxlar qanday aka? Garantiyalar qanday ular bilan? Garantiyasi zavodga defektligi uchun, misol uchun 6 oy sinov muddati yozib beramiz. Muddatini o'tib bo'lguncha, misol kamchilik bo'lgan bo'lsa, almashtirib beriladi. Hammana misol uchun yoqmay qolsa, yo boshqa bo'lsa, yo yoqmay qolishi misol uchun qarang, defekt hisobiga qanday chiqadi? Masalan, defektni yopsak, hisob defekt qanday bo'lishi mumkin? Bu misol uchun akkumulyator o'tkizishlari ham mumkin. Bo'l, to'g'ri bu gapingizga tushundim. Bular narxlar qanday aka? Bravo'lar 450 ming so'm. Lacetti, Nexia, hammasi tushadigani bor. Shunday. Delcorchi? Delcorlar 580 ming so'm. 580 ming o'zi bu qaysi mashinaniki bu? Tushiradi bu. Nexia 3 kovat. Farq yo'q-a? Yaxshi aka. Ikkinchi qo'shimcha nomer bermasiz, telefon nomer. Aka, bu qaysi mashinaga tushadi bu? Bu ham Spark'ga, Nexia 3'ga, Cobalt'ga qo'ysalar bo'ladi. Jiguli'ga. Telefon nomer qo'shimcha beraylik aka. Qo'shimcha nomer 93lik. 93lik. 312. 312. 4570. 4570 dan ismingizni ham aytavering, o'sha ikkinchi qo'shimcha nomer. Bobur aka telefon qilib yoki Jahon aka telefon qilib ma'lumot olishlaringiz mumkin o'rnatishlarimiz. Shu bilan bugungi syomka jarayonini shu yerda yakunlaymiz. Kamchiliklar bo'lsa uzr so'raymiz. Kimda qanday savol tug'ilsa, kommentariy yozib qoldirishingiz mumkin.